obod yurtga obod xonadonlar yarashadi de. Mana, Qobil va Sadulla ham va nihoyat o'z orzularidagi xonadonlarga ega bo'lishdi. Ularga yangi xonadonlarni sifatli mebel bilan ta'minlash uchun Pino Style ni maslahat berishdi. Nima qilaman? Tabiiyki, Qobilga bu taklif ma'qul keldi. Menga yoqdi. Biroq Sadulla o'zining vaqt sinovidan o'tgan tanish mebelchilariga murojaat qildi. Dam olish kunlari siz ertalab 9 dan kechasi 10 gacha betinim ishlaydigan Pino Style xodimlari Qobilning xonadoniga tashrif buyurib, zamonaviy uslubda o'lchov olishga kirishdi. Sadullaning uyiga ham ustalar yetib keldi. Nega Sadullaning jahli chiqyapti deysizmi? Ay, yigit bechora landaurlarni kelishini o'zi ham 3 soat kutdi. Ipidan ignasigacha aniq o'lchovlarni olgan Pino Style'chilar Qobilni uning bo'lajak mebeli bilan batafsil tanishtirib o'tishdi. Qo'shni xonadonda ham zamirmisan, zamir olinyapti. Bu sallada ham rasm pasmlari bo'ladi, bunda albom. Shu ham ish ma axir. Sadullaning omadi kelmadi yo. Qobil esa didiga mos mebellarni tanlab bo'lgach, Pino Style bilan darhol shartnoma imzoladi. To'g'rida, hisobli do'st ayrilmas. U oldindan to'lovni amalga oshirib, 10%lik chegirmaga ega bo'ldi. Bu ham kamlik qilganidek, 1%lik kashbekni ham qo'lga kiritdi. Sadullaning ustalari esa cho'zma lag'monni quloqqa osib, pulni oldindan olishdi. Xotirjam Qobil esa mebelining tayyorlanish jarayonini onlayn tarzda kuzatish imkoniyatiga ega bo'ldi. Bu ham Pino Style tomonidan taqdim etilgan bir bonus. Qatti yuribsan-la? Sadullada ahvol chatoq. U mebelchilarga baqiraverib charchab ketdi. Ha, tanlovda biroz e'tiborliroq bo'lish kerak edi-da. Ikkinchi tomchi bo'lsa, ikkinchi tom. Birinchi tom, birinchi tom. Mana, oradan 2 hafta vaqt o'tgach, Sadulla o'zining vaqt sinovidan o'tgan mebelchilarini hatto yer tagidan ham topa olmayapti. Afsus. Qobilda esa hammasi a'lo darajada. Uning xonadoni hashamat va shinamlik muhitiga to'lgan. Endilikda u tanlovda adashmaganligiga butunlay amin bo'ldi. Pino Style. Ishonchli tanlov. Alo? Pino Style mi?